ekspertlarni jalb qilgan holda xalqaro ekspertizani o'tkazish va shu xalqaro ekspertizasini xulosalariga asosan bir fikrga kelish asosiy bizni nuqtai nazarimiz va qat'iy fikrimiz shundan iborat. Bundan 35 yil oldin qurilgan va so'nggi 20 yil davomida hech qanday rejali kapital tiklash va ta'mirlash ishlari bajarilmagan To'xtagul va Nurek GESlarida butun mintaqaga real xavf soladigan avariya holatlari tez-tez sodir bo'lmoqda. Hozirgi kunlarda Sayana-Shushensk GESida ro'y bergan avariya yirik gidroinshootlarni loyihalash va qurilishda yo'l qo'yilgan jiddiy xato va kamchiliklar qanday halokatli oqibatlarga olib kelishi mumkinligini yaqqol ko'rsatdi. Rog'un GESi qurilishi masalasi faqatgina shu mintaqaning muammosi bo'libgina qolmay, balki xorijiy olim va siyosatchilarni ham tashvishga solmoqda. Irrigatsiya va drenaj bo'yicha xalqaro komissiyasining faxriy vitse-prezidenti, Butunjahon suv kengashi boshqaruvining a'zosi professor Viktor Duxovniy o'z hamkasblari bilan bo'lib turadigan muloqotlarda daryolardan besamar foydalanish, ular oqimiga inson faktorining aralashuvi natijasida daryolarning o'zani o'zgarib borishini ta'kidlamoqda. Bugungi kunda Markaziy Osiyodagi mavjud gidroinshootlar energetik holatda faoliyat yuritishmoqda. Men sizga aytmoqchimanki, qurg'oqchil kelgan 2000-2001 yillari nima sodir bo'ldi? O'sha yillari daryolarning quyi qismida sun'iy suv tanqisligi vujudga keldi. Agar Tojikiston o'sha yili suvning 93% ga egalik qilgan bo'lsa, Turkmaniston va O'zbekiston o'zlariga mo'ljallangan suvning yarmisini ham olgani yo'q. Men bu narsani gidroenergetik egoizm deb aytaman. To'xtagul suv omborining ishini tahlil qilganda, faqatgina 6 mavsum davomida u foydali ishlagan. Qolgan paytlarda esa suvning foydasiz oqizilganligining guvohi bo'lmoqdamiz. Нурека. Или вдвое усугубляется этот режим. Tabiat muvozanatini tiklash uchun daryolar hajmi tabiiy holatiga yaqin tarzda oqishi, suv omborlar suvlarni fasllar ehtiyojidan kelib chiqqan holda oqizishlari zarurdir. Aks holda ona tabiat biz insonlarni kechirib bo'lmas tarzda jazolashi mumkin. Biroq mintaqadagi mavjud GESlar energetik tartibda ishlashni davom ettirar ekanlar. Amudaryo va Sirdaryoning quyi oqimi Orol dengizigacha yetib bormaydi. Buning oqibatida sodir bo'ladigan falokatlarni ko'z oldimizga keltirishning o'zi mushkul. Fasllar hamjihatligi yo'qoladi. Suvsizlik oqibatida zaminimiz sekin-asta sahrolarga aylanadi. Qish oylarida suvlarning keragidan ortiq oqizilishi oqibatida unumdor yerlar botqoqlik va ko'llar ostida qolib ketadi. Rog'un GESi energetik tartibda ishga tushgudek bo'lsa, Amudaryoning quyi oqimida joylashgan Tuyamo'yin suv ombori ham suvlarni boshqara olmay qoladi. 1993-yili Qirg'iziston Respublikasi To'xtagul suv omboridan qo'shni davlatlar manfaatini pisand etmasdan qishki mavsumda Arnasoy quyi oqimiga ortiqcha 9 kuba kilometr suvni ochib yubordi. Buning oqibatida 120 ming gektar yaylovlar, dam olish oromgohlari, quduqlar va boshqa inshootlar suv ostida qolib ketdi. O'ylamasdan qilingan qadam evaziga endilikda Markaziy Osiyo xaritasida yangi ko'l paydo bo'ldi. Orol dengizining qurishi va Amudaryo quyi oqimida suv sathining keskin pasayib ketishi natijasida Markaziy Osiyo hududiga chigitkalar migratsiyasi katta talofat yetkazdi. Bu zararkunandalar botqoqlarda ko'payib, yo'lida uchragan barcha narsaga qiron keltiradi. Amudaryo havzasida bugungi kunda 7 ta davlat qo'riqxonasi hamda ko'plab baliqchilik xo'jaliklari mavjud. Rog'un GESi ishga tushirilgudek bo'lsa, bu tabiat go'shalari o'z faoliyatini to'xtatadi.
Shu kunlarda daryolar suv sathining kamayib borishi natijasida to'qayzorlar, ulardagi nabotot olami, noyob hisoblangan Buxoro bug'ulari va boshqa hayvonlarning ham yo'qolishi xavfi paydo bo'ldi. Nahot Markaziy Osiyo mintaqasining sekin-asta yo'q bo'lib ketishi Tojikiston hukumatini tashvishga solmasa. Agar do'ppini olib mulohaza yuritadigan bo'lsak, Tojikistonning muammosi energiya tanqisligida emas, aksincha, hukumatining tubanlikka yuz tutgan siyosiy muammolarini insoniyat talofatlari hisobiga hal etmoqchi bo'lganligida emasmikin? Tojikiston alyuminiy zavodi tomonidan yetkazilayotgan zararni hech qanday o'lchov bilan qarichlab bo'lmaydi. Biz hozir serhosil uzumzorlar, olamga mashhur anorlar va bodomzorlarning yo'qolib borishi to'g'risida emas, balki 300 ming sonli aholining aziyati to'g'risida fikr yuritmoqdamiz. Alyuminiy zavodi trubalaridan chiqayotgan zaharli tutun insonlarga yetkazayotgan yaralari bitmay turib, mintaqa aholisini yanada dahshatli azoblar kutmoqda. Xalqaro ekspertlar Tojikiston Rog'un gesi qurilishiga mo'ljallayotgan mablag'ga qisqa davrda ancha quvvatli 20 ta kichik va o'rta GESlarni qurishi mumkinligini e'tirof etishmoqda. Eng qizig'i 1958-yildan 1978-yilgacha Tojikistondagi kichik GESlarning soni 69 ta edi. Hozirgi kunda esa Tojikiston hukumatı negadir yirik energiya ishlab chiqaruvchi loyihalarni afzal bilib, kichik va ixcham GESlardan voz kechdi. Bugungi kunda ularning soni bor yo'g'i 5 tani tashkil etadi. Сегодня дефицит электроэнергии, так сказать, в Таджикистане составляет приблизительно 5 миллиардов киловатт-часов. Hozirgi paytda Tojikistonning energiyaga bo'lgan ehtiyoji 5 milliard kilovattni tashkil etadi. Rog'un gesining quvvati esa ancha ko'p bo'ladi. Biroq bu yerda Tojikiston xalqi ehtiyojini qondirishga mo'ljallangan GESning samaradorligi to'g'risida fikr yuritish kerakdir. Mening xabarim borki, Pamir Energiya kichik gidroelektrostansiyalarini rivojlantirish borasida ko'p izlanishlar olib bormoqda. Shvetsariyada Pamir Energiyaning qilgan ma'ruzasi meni lol qoldirdi. Kichik GESlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan energiyaning tan narxi 1 kilovatt soatiga 2 sentni tashkil etadi. Germaniyaning Lachmayer firmasi tomonidan keltirilgan dalillar ham fikrimni isbotlab turibdi. Bu yerda Rog'un gesi qurilishi o'zini oqlashi borasida qiziqarli faktlar keltirilgan. Ularga ko'ra, qurilish 23-27 yilda foyda bera boshlaydi. Agar yiliga soliqning 3% ga oshishini hisobga oladigan bo'lsak, unda 20-24 yilda oqlaydi. Demak, Rog'un gesi daryoning quyi oqimidagi davlatlarga zarar keltiribgina qolmay, balki o'z xalqi uchun ham bir tiyinli foydasi yo'q. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, Tojikiston hukumatining Rog'un gesini qurishdan ko'zlagan maqsadi daryoning yuqorisida turib, quyi oqimdagi mamlakatlarga o'z shartlarini qo'yishdan iboratdir. Bu esa xalqaro suvdan foydalanish huquqiga zid siyosatdir. Таджикских, будем говорить, стейкхолдеров. Bugungi kunda qabul qilinayotgan xalqaro bitim va shartnomalar barcha tomonlarning manfaatlarini inobatga olishlikni e'tirof etadi. Bu borada 1997-yil 21-mayda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasida qabul qilingan xalqaro transchegaraviy daryolardan foydalanish to'g'risidagi konvensiya ham istisno emas. Unga ko'ra, hech bir mamlakat transchegaraviy daryolar ustidan to'liq egalik qilish huquqiga ega emasligi, daryolardan foydalanganda quyi oqimdagi mamlakatlar manfaatini inobatga olishlik majbur etilganligi e'tirof etiladi. Bu qonunga imzo chekmaslik ushbu mamlakatning konvensiyaga rioya etishlik majburiyatidan xalos etmaydi.
shubhali manfaat yo'lida butun mintaqa ekologik muvozanatini, qolaversa shu xalqlarning hayotini xavf ostiga qo'yishga kimningdir haqqi bormikin? Ona zaminimizda yashayotgan xalqlar asrlar mobaynida o'z qo'shnilari bilan tinch totuv yashab keladilar. Ishonchimiz komilki, qadimiy tamaddun beshiklaridan biri hisoblangan ikki daryo oralig'ida inson tafakkuri siyosiy o'yinlardan ustun keladi.